Alakbar polvon. Shohimardon akamizni o'g'illari Alakbar polvon. Mashhur polvonlarimizdan tona 200 ming so'm solim berasiz. Shohimardon aka, o'ziga ber deydi. Polvon o'zi ber. O'ziga ber. Alakbar. Alakbar polvon hurmatlar bersa, chaqmoqmi? Yo'ldoshboy bobomizning chaqmoq nomlotlari bilan omadlar bersin. Qo'shchinor Mo'g'ol Yo'ldoshboy bobomizning chaqmoq nomlotlari bilan Alakbar polvon omadlarni bersin. Qo'shchinor Mo'g'ol Yo'ldoshboy bobomizning chaqmoq nomlotlari bilan tashladi. Alakbar polvon tonaga, tona 200 ming so'mga tashladi. Sobir akadan kelgan otlar. Sobir akadan kelgan. Mashhur otboz Jo'lmatov Sobir akamizdan o'tgan mashhur chaqmoq bilan Yo'ldoshboy bobomizning chaqmoq bilan Alakbar polvon omadlarni bersin. Takan tortib qo'yinglar, yigitlar.